Hurmatli obunachilarimiz, xudo xolasa diğer hafta avtomat korobka, mexanik korobka jentralarimiz geldi. Hozir sizlar bilan bir qator videomizni qilib chiqamiz. 4 balon yumshoq balonlar qo'yilgan. Metan gaz balonlari bor. Kraskalarni har doim qilib ustalar bilan ko'rib olasizlar. Kirchiq yo'q, hech yerda kraska yo'q. Mexanik korobka. Salon qismi chexol bor, linoleum bor, hammasi bor. O'liklarcha to'shalingan. Xullas 2022-yilda ishlab chiqarilgan mashinamizning bahosi 135 million so'm. Oldindan to'lovsiz 5 yilga 4 million 900 ming so'm oylik to'lov, 6 yilga 4 million 500 ming so'm oylik to'lov. Gayi notarius sug'urtalarına 4 million so'm arasida bo'ldi. Xullas 4 million so'm bilan gelsa hamma ishlar xudo xolasa bitib ketadi 4 million ichida. Kimga qiziqar bo'lsa, pastdan nomerlarimizni qoldiramiz. Diğer haftaga kelaverasizlar. Sotiladigan mashinalarni olib kelsangizlar, qo'ldan kelsa sotishga yordam beramiz. Diğer haftada sizlarni kutib qolamiz.